haftaning har chorshanba kuni favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni etib belgilandi ushbu kunda amalga oshirilayotgan profilaktik tadbirlar sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli ko'ngilsiz hodisalarning oldini olishda muhim ahamiyat kasb etmoqda xususan xorazm viloyatida ham bir qator ishlar amalga oshirilmoqda bu haqda xorazmlik muxbirimiz lavhasida tanishasiz chorshanba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni favqulodda vaziyatlarning oldini olish va yong'in xavfsizligini ta'minlash favqulodda vaziyatlar vazirligi xodimlarining asosiy vazifasi hisoblanadi shu sababli soha xodimlari targ'ibot tashviqot ishlariga alohida e'tibor qaratadilar bu borada chorshanba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni tadbirining o'tkazilishi alohida ahamiyatga ega chunki ushbu tadbirda nafaqat soha xodimlari balki barcha korxona muassasa va tashkilotlar o'z obyekti uchun fuqarolarning o'zini o'zi boshqarish organlari hududdagi aholi yashash xonadonlarida yong'in xavfsizligini ta'minlash uchun hamkorlikka harakat qiladi bu esa o'z navbatida o'zining ijobiy samarasini ko'rsatmasdan qolmaydi albatta ayni maqsadda xorazm viloyati favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan chorshanba favqulodda vaziyatlar profilaktikasi kuni munosabati bilan viloyat bo'ylab barcha shahar va tumanlarda profilaktik tadbirlar o'tkazilmoqda xususan xiva shahri qala va xiva tuman favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari tomonidan mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda profilaktika kuni davomida hududlarda gaz to'ldirish shahobchalarida qurilish obyektlarida ishchi xizmatchilar bilan profilaktik uchrashuvlar tashkil etilib xavfsizlik qoidalari va favqulodda vaziyatlarni oldini olish va bunday vaziyatlarda to'g'ri harakat qilish tartibi yong'in xavfsizligini ta'minlash to'g'risida tushuntirish ishlari olib borildi bundan tashqari barchamizga ma'lumki sodir bo'lgan yong'inlarni tez va talofatsiz bartaraf etishda yong'in o'chirish avtomobillarini yong'inni bartaraf etish jarayonida suv zaxirasi bilan ta'minlashda uzluksiz suv ta'minotining mavjudligi katta ahamiyat kasb etadi bu borada boshqarma tezkor boshqaruv markazi xodimlari tomonidan urganch va xiva shaharlaridagi mavjud yong'inga qarshi yer osti suv olgichlarining doimiy soz va ishchi holatda bo'lishini ta'minlash uchun joylarga chiqqan holda o'rganishlar olib borilmoqda ayrim yangi qurib foydalanish uchun topshirilgan yong'inga qarshi suv ta'minoti manbalari qarovsiz qolib ketayotganligi mazkur joylarda yong'inga qarshi holatlarni o'rganish jarayonida ko'zga tashlanmoqda yo'l qoplamalari ostida qolib ketgan yong'inga qarshi yer osti suv olgichlari qidirib topilib suv quvurlari yorilishi oqibatida suv oqib yotgan va nosoz holatga kelib qolganlarini ishchi holatga keltirildi bu kabi tadbirlar kelgusida joylarda fuqarolarning hayoti va mol mulkini sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlarni tezda bartaraf qilishda muhim omil sanaladi bu kabi tadbirlar xorazm viloyati bo'ylab barcha shahar va tumanlarda davom ettirilmoqda